sariqligini 4 xil o'lchasak bo'ladi. Birinchisi, qarang, ko'zini oqi. Ko'zini oqiga qarasak, bu qondagi bilirubinni ko'rsatadi. Ko'zda apelsin sariq bo'lib tursa 300 dan baland ekan. Mana bunaqa limon sariq bo'ladi. Sizda limon sariq bo'lib turibdi. Hozir ko'zida bu degani 200 dan 300 gacha. 300 ga bormaydi. 200, 280 mana shunaqa atrofida bo'ladi. Undan keyingisi o'rtasi ko'zini oqi limon kislotadek bo'ladi. Limon kislotaning rangidek bo'lib turadi. Undan keyin tushganda bu limon kislota, demak 150-200 gacha bo'ladi. Undan past bilirubin уже o'rtasi oppoq bo'ladi. Ko'zini o'rtasi oppoq bo'ladi. Bundan chekka qaraganda periferiya. Sklerani periferiyasida sariq turgan bo'ladi. Mutniy sariq ko'rinadi. O'shanda 70 bo'ladi. Oxiri shu. Yana bitta metod bor. Bu palchikoviy test bilan aniqlanadi. Zona Kramera deyiladi. Zona Kramera 5 ta zonaga bo'linadi. Birinchisi yuz qismi, ikkinchisi qoringacha, uchinchisi tizzagacha, to'rtinchisi to'piqqacha, beshinchisi oyoqlarning tegi bilan hamma yog'i. Birinchi zonada 80 gacha, ikkinchi zona 150 gacha, uchinchi zona bu 200 gacha, to'rtinchi zona 250 gacha, beshinchi zona 350 gacha bilirubinda ko'rinadi. Tushundingizmi?